Hali davrlar keladi. Shunday davrlar keladi. Mana boksyorlar deb hayos deb turib, mana bu captiva deb ustidan kulganga o'xshadi. Lekin men Muhammad chempion qilish uchun dedi. 150 bin dolar pul sarfladim dedi. Bo'ldi dedi. Muhammad qoldi Abdullayev shofyor bo'ladi yozib qo'ygan. Xudo seni jazolaydi. Ko'rdingmi senlar meni aldashding. Andijon hokimi va uning o'g'li bilan bo'lgan janjal. Endi u pul tomonidan ham obro'y tomonidan ham hamyo tomonidan kuchlik. Borsangiz eshikdan kirgizmaydi. Bay bay Muhammad. De Ruslan chaqadi, shu Ruslan bilan birga ketdi. Men o'rtada qolib ketdi. 100 bin dollarlar pul bergan menga. Qani meni shu pullarim? Siz jang qilasizmi pul topay? 600 bin dollar o'zi bo'ydi o'ziga. Bir yilga borib bu boladan millionlab pul topamiz. Do'stlaringizdagi xiyonat hech qachon men kechirmayman. Ringdagi ilk sajda sababli ancha gapirishganingiz rostmi? Shu yerda endi buchay bo'ldi. Qisa bir oy indamayapti. Chempion bo'lib men kamarda olib kelaman degan fikr bo'lib qolgan. Bu bo'yimni sotib olgan bular sabab pul bera olmagani sabab chempionat meriga olib bormagan. Afsuslanasizmi o'sha qarorga? Afsuslanaman. Hozir men o'zi yoshligimdan boks yoqtirmaganman. Yoqtirmaganman. Yoqtirmayman. 100 yildan gapiraman. Jang.